Assalomu alaykum, Namangan eng arzon kanal a'zolari. Gentra корейский pechatlari bilan ideal holatli disk olganmiz. O'zini original jem bo'ladi. Краска pras tegmagan, haqiqiy originali bo'ladi okalar. Yillari 21 ekan. Xudo xohlasa ideal состояние da. Buni obunachilarimiz uchun 190 dollar qilib beramiz. Hop, o'sha 13 elegantimiz 150 dollar полный балансировка servislar bilan bo'ladi. Hop, Cobalt yangi yipsga jem diskalarda yechib olganmiz. Hali yip tozalash holatlari bo'lmaydi, originali bo'ladi. Ideal состояние da buni obunachilarimiz uchun 180 dollarga qilib beramiz. Bizda boshqacha diskalarimiz ham bor. Hop, Cobalt мощный прыжок larni so'ratganlarga Cobalt taroqli bu ham James 30 bo'ladi. Arzonroq so'ratganlarga 140 dollarga полный servislar bo'ladi. Boshqa turdagi diskalarimiz ham bor. Kimga qanaqa diskalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. 10x diska salon перегон diskalarimiz bor. 110 dollar servis балансировка si. Cobalt taroq yangidan ideal состояние dagi 170 dollarga servis балансировка si. 16 o'yinda bo'lsa ham diskalar. Hop, elegantimizni 16larni ertalab qo'yib edi, 15 bor, 13 bor. Barcha turdagi qanaqadir diska ballonlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Bizda bilasizlar, jem diskalarning originallarini, to'qalilari ham bor. Boshqacha Cobalt yangi diskasi, eski diskasi, to'qali jemlari ham bor, aloqaga chiqarasizlar.